Bugun men juda muhim masalani ochiq va tushunarli qilib tushuntirib bermoqchiman. Hisoblagich tekshirildi, dalolatnoma tuzildi. Keyin esa odamga 1 million, 1 million, ba'zan undan ham katta jarima yoki qayta hisob kitob chiqdi. Bu faqat bir kishining muammosi emas. Bu masala elektr, gaz yoki suv hisoblagichi bor har bir xonadon, har bir do'kon, har bir kichik tadbirkorga tegishli. Chunki ko'pchilik qoidani bilmaydi. Lekin qoidani bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi. Agar sizning uyingizda elektr hisoblagich, gaz hisoblagich yoki suv hisoblagich bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'ring. Men ekspert sifatida sizga nimadan ehtiyot bo'lish kerakligini, qanday holatda jarima qonuniy bo'lishi mumkinligini, qaysi holatda esa siz e'tiroz bildirishingiz kerakligini bosqichma-bosqich tushuntiraman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosing. Chunki bunday ma'lumotlar odamni katta pul yo'qotishdan saqlab qoladi. Avvallari ko'p odamlar hisoblagich masalasiga oddiy qarardi. Keladi, ko'radi, plombasi joyida bo'lsa bo'ldi deb o'ylardi. Ba'zilar hisoblagich ishlayaptimi? Ko'rsatkich to'g'rimi? Plombaning holati qanday? Muddatli tekshiruvdan o'tganmi? degan narsalarga umuman e'tibor bermasdi. Ko'p xonadonlarda elektr hisoblagich koridorda, gaz hisoblagich ko'chada yoki hovlida turadi. Odam men tegmaganman, demak muammo yo'q deb yuradi. Lekin bugungi tizimda bunday beparvolik juda qimmatga tushishi mumkin. Hozir nima o'zgardi? Birinchidan, kommunal sohada nazorat kuchaydi, elektr. Gaz va suv ta'minoti tashkilotlari hisoblagichlarni ko'proq tekshiradigan bo'ldi. Ikkinchidan, raqamli bazalar, shaxsiy hisob raqamlar, onlayn qarzdorlik, iste'mol dinamikasi. Oldingi ko'rsatkichlar va hozirgi ko'rsatkichlar solishtirilmoqda. Uchinchidan, noqonuniy ulanish, plombani buzish, hisoblagichni orqaga aylantirish, magnet qo'yish, simni aylanma ulash kabi holatlarga nisbatan javobgarlik keskinroq qo'llanmoqda. To'rtinchidan, ayrim holatlarda jarima deb aytilayotgan sum aslida jarima emas, balki qayta hisob-kitob bo'lishi mumkin. Odamlar shuni farqlamagani uchun vahimaga tushadi. Masalan, sizga 1 million so'm chiqdi deyishdi. Bu har doim sud jarimasi degani emas. Bu elektr yoki gazdan noqonuniy foydalangan deb hisoblab. Ma'lum davr uchun normativ asosda qayta hisoblangan summa bo'lishi mumkin. Lekin baribir natija bir xil, odamning bo'yniga katta qarz yoziladi. Shuning uchun men bugun aynan qaysi holatlarda xavf bor, qaysi holatlarda o'zingizni himoya qilishingiz mumkin, qaysi hujjatlarga e'tibor berish kerak, shularni batafsil tushuntiraman. Eng avvalo, kimlar xavf ostida ekanini bilib olaylik. Birinchi guruh, hisoblagich plombasi shikastlangan yoki umuman plombasi turgan xonadonlar. Plomba degani oddiy sim yoki plastik detal emas. U hisoblagichga ruxsatsiz aralashilmaganini tasdiqlovchi nazorat belgisi. Agar plomba uzilgan, ezilgan, almashtirilgan, raqami mos kelmayotgan bo'lsa, tekshiruvchi buni jiddiy holat deb baholashi mumkin. Siz bola tegib qo'ygan, shamolda uzilgan, usta bilmay yechgan desangiz ham, agar hujjat bilan isbotlay olmasangiz, muammo sizning bo'yningizga tushadi. Masalan, bir xonadonda elektr hisoblagich podezda turgan, uy egasi unga umuman tegmagan. Bir kuni nazoratchi kelib, plombada shikast borligini ko'rgan, dalolatnoma tuzilgan. Uy egasi men tegmaganman, bu umumiy joyda turadi deb e'tiroz bildirgan. Bu yerda muhim savol, hisoblagich kimning balansida qayerda joylashgan? Unga kirish kimlarda bor? Oldingi tekshiruv dalolatnomalarida plombaning raqami yozilganmi? Agar uy egasida oldingi dalolatnoma, rasm, murojaat yoki plombaning normal holatini tasdiqlovchi hujjat bo'lmasa, o'zini himoya qilish qiyinlashadi. Shuning uchun men doim aytaman, hisoblagichingizni suratga olib qo'ying, plombasi. Raqamiy ko'rsatkichlari aniq ko'rinsin. Ikkinchi xavfli guruh, hisoblagich tekshiruv muddati o'tib ketganlar. Har bir hisoblagichning davriy tekshiruv muddati bo'ladi. Elektr, gaz, suv hisoblagichlari ma'lum yildan keyin metrologik tekshiruvdan o'tishi kerak. Agar hisoblagich vaqtida tekshiruvdan o'tmagan bo'lsa, uning ko'rsatkichlariga nisbatan savol tug'ilishi mumkin. Ba'zan tashkilot o'zi almashtirishi yoki tekshiruvga olib ketishi kerak bo'ladi. Ba'zan iste'molchi xabardor qilinadi. Lekin amaliyotda odamlar menga hech kim aytmadi deb yuraveradi, keyin katta muammo paydo bo'ladi. Masalan, gaz hisoblagich 2 yildan beri turibdi. Tekshiruv muddati 4 yil oldin o'tgan, uy egasi har oy to'lov qilib kelgan. Bir kun tekshiruvda hisoblagich noto'g'ri ko'rsatayotgani aniqlanadi. Shunda tashkilot ma'lum davr uchun qayta hisob-kitob qilishi mumkin. Bu yerda iste'molchi darhol shuni so'rashi kerak. Menga tekshiruv muddati o'tganligi haqida qachon va qanday xabar berilgan?
Hisoblagich oxirgi marta qachon tekshirilgan? Pasporti qayerda? Dalolatnoma bormi? Agar tashkilotning o'zi vaqtida ogohlantirmagan bo'lsa, bu e'tiroz uchun asos bo'lishi mumkin. 3-xavfli guruh uyida ta'mirlash qilgan. Yangi qurilma ulagan, lekin rasmiy ruxsat va hujjatlarni to'g'ri qilmaganlar. Elektrda bu juda ko'p uchraydi. Masalan, odam hovlisiga payvand apparati, issiqxona nasosi, elektr qozon, konditsionerlar. Nonvoy xona pechi yoki kichik sek uskunasini ulaydi. Tarmoq bunga mos emas, shartnomada ko'rsatilgan quvvatdan oshadi. Keyin tekshiruvda ortiqcha quvvatdan foydalangan yoki noto'g'ri ulanish deb masala qo'yiladi. Gazda ham shunday. Qo'shimcha qozon, isitish pechi, issiqxona, hammom, tandir, ishlab chiqarish uskunasi ulansa hammasi hujjatlashtirilishi kerak. Men oddiy misol keltiraman. Xonadonda shartnoma bo'yicha maishiy iste'molchi sifatida gazdan foydalaniladi. Keyin hovlida kichik non yopish joyi ochiladi. Gaz pech o'rnatiladi. Lekin gaz ta'minoti bilan alohida kelishilmaydi. Tekshiruv kelganda bu maishiy iste'mol emas, tadbirkorlik yoki ishlab chiqarish ehtiyoji deb baholanishi mumkin. Tarif ham boshqa bo'lishi mumkin. Ruxsat ham kerak bo'lishi mumkin. Natijada qayta hisob-kitob chiqadi. Odam men faqat oilam uchun non yopdim deydi. Lekin joyida uskunalar, savdo belgilari, mahsulot hajmi, qo'shnilar ko'rsatmasi, elektr yoki gaz sarfi buni inkor qilishi mumkin. 4-xavfli guruh hisoblagich yonida shubhali ulanishlar borlar. Elektrda bu hisoblagichdan oldin ulanish, aylanma sim, nol va faza noto'g'ri o'tkazilgan. Yashirin kabel kabi holatlar bo'lishi mumkin. Gazda esa hisoblagichdan oldin qo'shimcha turba, noqonuniy kran, plombalanmagan aylanma yo'l. Suvda esa hisoblagichdan oldin chiqish, bypass, plombasiz ulanish bo'lishi mumkin. Tekshiruvchi buni ko'rsa, odatda eng og'ir holat sifatida baholaydi. Chunki bunday sxema iste'molni hisoblagichdan o'tkazmasdan olish imkonini beradi. Lekin kimlar kamroq xavotir olishi mumkin. Agar hisoblagichingiz rasmiy o'rnatilgan bo'lsa, plombalar butun bo'lsa, ko'rsatkichlar muntazam topshirilgan bo'lsa, to'lovlar o'z vaqtida qilingan bo'lsa, hech qanday o'zboshimchalik bilan ulanish bo'lmasa, tekshiruv muddati nazoratda bo'lsa, sizda oldingi dalolatnomalar va suratlar bo'lsa, xavf ancha kamayadi. Muhimi tekshiruv kelganda beparvo turmang. Ko'raver men bilmayman demang. Har bir harakatni kuzating, dalolatnomani o'qing. Tushunmasangiz imzo qo'yishga shoshilmang. Endi ko'pchilikni qo'rqitayotgan savol: 25 million so'm qayerdan paydo bo'ladi? Bunday summa odatda bir necha omil yig'ilishidan chiqadi. Birinchisi hisob-kitob davri. Agar tashkilot noqonuniy foydalanish 6 oy davom etganda bo'lsa, summa boshqa bo'ladi. 1 yil davom etganda bo'lsa, yanada kattalashadi. Ikkinchisi quvvat yoki sarf normasi. Masalan, elektrda ulangan uskunalarning umumiy quvvati. Gazda uskunaning soatlik sarfi, suvda quvur diametri va foydalanish vaqti hisobga olinishi mumkin. Uchinchisi tarif, maishiy iste'molchi, yuridik shaxs yoki tadbirkor tarifi farq qiladi. To'rtinchisi koeffitsiyentlar va qo'shimcha hisoblash qoidalari. Tasavvur qiling, kichik to'qonda muzlatgichlar, konditsioner, yo'ritish va boshqa uskunalar bor. Hisoblagichdan oldin noqonuniy sim ulangan deb dalolatnoma tuzildi. Tashkilot uskunalarining quvvatini hisoblab, kuniga necha soat ishlaganini taxmin qiladi. 3 kilovat emas, 1000 kilovat bo'lsa, bir oyda katta sarf chiqadi. Uni 3 oy yoki 6 oyga ko'paytirsa, 1 million so'mga yaqinlashishi mumkin. Gazda esa issiqxona yoki nonvoyxona bo'lsa, sarf juda tez katta summaga aylanadi. Shuning uchun bunday holatlar oddiy xato sifatida emas, katta moliyaviy majburiyat sifatida ko'riladi. Yana bir real holat. Xonadonda elektr hisoblagi ishlagan, lekin plombasi buzilgan. Uy egasi men hech narsa qilmaganman, faqat plomba sinib qolgan deydi. Tashkilot esa plomba buzilgan bo'lsa, hisoblagichga aralashish imkoniyati bo'lgan deb qayta hisob-kitob qiladi. Bu yerda asosiy bahs shundan iborat. Faqat plomba shikasti noqonuniy iste'molni isbotlaydimi yoki qo'shimcha texnik dalillar kerakmi? Amaliyotda dalolatnoma qanday tuzilganiga, suratga olinganiga, guvohlar bor yo'qligiga, ekspertiza qilingan, qilinmaganiga qaraladi. Sizning vazifangiz o'sha paytda jim turmaslik va dalillarni yig'ish. Birinchi nozik jihat. Tekshiruvchi keldi degani, u aytgan hamma narsa avtomatik to'g'ri degani emas. Tekshiruvchi dalolatnoma tuzadi, lekin dalolatnoma ham qonuniy talablar asosida tuzilishi kerak. Unda sana vaqt, manzil, iste'molchi ma'lumoti, hisoblagich raqami, plomba raqami aniqlangan holat, ishtirok etgan shaxslar, surat yoki video qaydlar sizning tushuntirishingiz ko'rsatilishi kerak. Agar dalolatnomada plomba buzilgan deb yozilib,
Lekin qaysi plomba raqami nechi buzilish qanday oldingi holat bilan solishtirish yo'q bo'lsa, bu keyinchalik bahsli bo'lishi mumkin. Ikkinchi nozik jihat imzo qo'yish. Ko'pchilik qo'rqib ketib o'qimasdan imzo qo'yadi. Keyin esa men rozi emasdim deydi. Agar siz dalolatnomadagi xulosaga rozi bo'lmasangiz, umuman imzo qo'ymaslikdan ko'ra dalolatnoma mazmuniga rozi emasman. Qo'shimcha ekspertiza talab qilaman. Hisoblagichga aralashmaganman deb yozib imzo qo'yish foydaliroq bo'lishi mumkin. Chunki imzo qo'ymasangiz tekshiruvchilar imzo qo'yishdan bosh tortdi deb guvohlar bilan rasmiylashtirishi mumkin. Lekin e'tirozingiz yozilsa, bu keyin sizning pozitsiyangizni ko'rsatadi. Uchinchi nozik jihat hisoblagichni yechib ketish. Agar hisoblagich tekshiruv uchun yechilsa, uning plombalari qadoqlanishi akti transportirovkasi juda muhim. Siz hisoblagich yechilayotgan paytda suratga oling, video qiling, plomba raqamlarini yozib oling. Hisoblagichni paketga solishsa, paket ham plombalanishi kerak. Aks holda keyinchalik hisoblagich ichida iz bor, magnit ta'siri bo'lgan, mexanizm o'zgartirilgan deyishganda, siz bu yo'lda yoki laboratoriyada bo'lmaganini qanday isbotlaysiz deb savol berishingiz mumkin. To'rtinchi nozik jihat eski uy, eski sim, eski turba. Ba'zan noqonuniy ulanishni uy egasining o'zi qilmagan bo'ladi. U uyni sotib olganda shunday bo'lgan, oldingi egasi qilgan, quruvchi qilgan yoki ustalar noto'g'ri ulab ketgan. Lekin kommunal tashkilot uchun iste'molchi kim? Hozirgi shartnoma egasi. Shuning uchun uy yoki do'kon sotib olayotganda faqat kadastr va qarzga qarash yetmaydi. Elektr kirish joyi, gaz turbasi, suv tarmog'i, hisoblagich joylashuvi, plombalar shartnoma, oxirgi tekshiruv dalolatnomasi ham tekshirilishi kerak. Aks holda siz oldingi egadan qolgan muammo uchun pul to'lashingiz mumkin. 5-nozik jihat qarzdorlik bilan jarimani aralashtirmang. Sizda oddiy qarzdorlik bo'lishi mumkin. Oldingi oylar uchun to'lanmagan elektr yoki gaz puli. Bundan tashqari, noqonuniy foydalanish bo'yicha qayta hisob-kitob bo'lishi mumkin. Yana alohida ma'muriy jarima bo'lishi mumkin. Bu uchalasi boshqa narsa. Sizga summa aytishganda darhol yozma hisob-kitob talab qiling. Qaysi summa asosiy qarz, qaysi summa qayta hisob-kitob, qaysi summa jarima, qaysi hujjatga asosan, qaysi davr uchun, qanday formula bilan hisoblangan. Og'zaki 5 million chiqdi degan gapga asoslanib pul to'lamang. 6-nozik jihat hamma holatda vahima qilish ham kerak emas. Masalan, hisoblagich displey o'chib qolgan bo'lishi mumkin. Lekin plombalar butun va siz vaqtida xabar bergansiz. Bunday holatda sizning foydangizga dalil bor. Murojaat raqami, ariza telefon orqali qilingan xabar, operator javobi. Yoki hisoblagich ko'rsatkichni noto'g'ri chiqaryapti deb shubha qilsangiz, o'zingiz oldindan murojaat qiling. Keyin tekshirsa nima bo'ladi deb kutib o'tirmang. O'z vaqtida qilingan murojaat sizni aybsiz ko'rsatadigan eng kuchli dalillardan biri. Birinchi qadam, bugun hisoblagichlaringizni tekshirib chiqing. Elektr, gaz, suv bo'yicha har bir hisoblagichni suratga oling. Suratlarda umumiy joylashuv, hisoblagich raqami, ko'rsatkich, plomba raqami va plombaning holati aniq ko'rinsin. Agar imkon bo'lsa, qisqa video qiling. Videoda sana ko'rinadigan qilib telefon ekranini yoki boshqa dalilni qo'shib oling. Bu ish 10 daqiqa vaqt oladi, lekin keyin sizni millionlab so'mdan saqlashi mumkin. Ikkinchi qadam, hujjatlarni bir joyga yig'ing. Sizda shartnoma, hisoblagich pasporti, o'rnatish dalolatnomasi, plombalash dalolatnomasi, oxirgi tekshiruv yoki almashtirish hujjati, to'lov cheklari, onlayn to'lov kvitansiyalari bo'lishi kerak. Agar qog'oz yo'qolgan bo'lsa, tegishli ta'minot tashkilotiga murojaat qilib nusxa so'rang. Elektr bo'yicha tuman elektr tarmoqlari korxonasiga, gaz bo'yicha gaz ta'minoti bo'limiga, suv bo'yicha suv ta'minoti korxonasiga murojaat qilasiz. Murojaatni yozma qiling yoki rasmiy elektron platformalar orqali yuboring. 3-qadam. Plombada shikast, hisoblagichda nosozlik yoki shubhali holat ko'rsangiz, darhol o'zingiz xabar bering. Bu juda muhim. Masalan, plomba uzilib qolganini ko'rdingiz. Mayli, keyin kelganda aytaman demang. Shu kuni murojaat qiling. Arizada shunday yozing. Manzilimdagi hisoblagich plombasida shikast aniqladim. Men tomonidan hech qanday aralashuv bo'lmagan, vakil yuborib holatni rasmiylashtirib berishingizni so'rayman. Arizadan nusxa oling. Kirim raqamini yozdiring yoki elektron tasdiqni saqlang. Shunda keyin tekshiruv kelsa siz men yashirmadim, o'zim xabar berganman deya olasiz. 4-qadam, tekshiruv paytida huquqingizni biling. Tekshiruvchilar kelganda ularning xizmat guvohnomasini so'rang. Qaysi tashkilotdan, nima asosda kelganini biling.
tekshiruv jarayonini telefoningizga yozib oling. Bu janjal qilish uchun emas, faktlarni saqlash uchun kerak. Ular hisoblagichga tegayotgan bo'lsa, plombani ko'rayotgan bo'lsa, yechayotgan bo'lsa, hammasi qayd etilsin. Dalolatnomani o'qimasdan imzo qo'ymang. Har bir yozilgan jumlani tekshiring. Agar noqonuniy ulanish aniqlandi deb yozilgan bo'lsa, aynan qayerda qanday ulanish, kim ko'rdi, foto bormi, texnik chizma bormi, shularni so'rang. 5-qadam, rozi bo'lmasangiz dalolatnomaga e'tiroz yozing masalan. Ko'rsatilgan holatga rozi emasman. Hisoblagichga aralashmaganman. Mustaqil ekspertiza o'tkazilishini so'rayman. Hisob-kitob asoslarini yozma berishni talab qilaman deb yozishingiz mumkin. Agar sizni shoshirishsa ham bosiq bo'ling. Baqirish, haqorat qilish, eshikni yopib olish foyda bermaydi. Eng kuchli himoya bu hujjat, video, yozma e'tiroz va rasmiy murojaat. 6-qadam. Sizga katta summa chiqsa, darhol yozma hisob-kitob talab qiling. Arizada shunday mazmun bo'lishi mumkin. Menga nisbatan hisoblangan summa bo'yicha batafsil hisob-kitobni, qo'llangan normativ hujjatlarni, hisoblangan davrni, tarifni, quvvat yoki sarf miqdorini, dalolatnoma nusxasini va ekspertiza xulosasini taqdim etishingizni so'rayman. Bu hujjatlarni olmasdan turib, vaziyatni to'liq tushunib bo'lmaydi. Agar hisob-kitobda xato bo'lsa, masalan, davr noto'g'ri olingan, uskunalar quvvati oshirib yozilgan, tarif noto'g'ri qo'llangan bo'lsa, summa kamayishi yoki bekor bo'lishi mumkin. 7-qadam. Zarur bo'lsa yuqori tashkilotlarga va sudga murojaat qiling. Avval tuman bo'limiga, keyin viloyat boshqarmasiga, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish organlariga, prokuratura yoki sudga murojaat qilish mumkin. Lekin murojaatingiz hissiyotga emas, dalilga asoslangan bo'lsin. Meni nohaq jazolashdi deyish kamlik qiladi. Mana dalolatnomadagi xato, mana plomba raqami mos kelmayapti. Mana men oldin murojaat qilganman. Mana hisob-kitob formulasi noto'g'ri, mana mustaqil mutaxassis xulosasi deb ko'rsatish kerak. 8-qadam. Uy sotib olganda yoki ijaraga olganda alohida tekshiruv qiling. Ko'chmas mulkni olgan kuni elektr, gaz, suv hisoblagichlari bo'yicha alohida qabul topshirish dalolatnomasi tuzing. Ko'rsatkichlarni yozing. Plombalarni suratga oling. Qarzdorlik yo'qligi haqida ma'lumot oling. Agar do'kon yoki ishlab chiqarish joyi ijaraga olinayotgan bo'lsa, quvvat, tarif, hisoblagich holati, ruxsat etilgan ulanishlar bo'yicha yozma kelishuv qiling. Ijaraga oldim, oldingi muammo meniki emas degan gap amaliyotda har doim ham sizni qutqarmaydi. 9-qadam. Ustalarga ishonib, rasmiy tartibni chetlab o'tmang. Ko'p muammo ustam biladi degan joydan boshlanadi. Elektrik keladi, simni ulaydi. Gaz ustasi keladi, turbani chiqaradi. Suv ustasi bypass qilib beradi. Lekin ular rasmiy ruxsat olmagan bo'lsa, oqibatini siz ko'tarasiz. Har qanday ulanish, ko'chirish, hisoblagich joyini o'zgartirish, qo'shimcha uskunani ulash tegishli tashkilot bilan kelishilgan bo'lishi kerak. Ustadan esa hech bo'lmasa yozma kelishuv, chek yoki xizmat hujjatini oling. 10-qadam. To'lovlarni muntazam kuzating. Agar elektr yoki gaz sarfingiz birdan juda kamayib ketsa yoki ko'payib ketsa, buni e'tiborsiz qoldirmang. Masalan, har oy 300 kilovat sarflaydigan uy birdan 30 kilovat ko'rsatishni boshlasa, bu hisoblagich nosozligi bo'lishi mumkin. Siz xursand bo'lib kam to'layverasiz, lekin keyin hisoblagich noto'g'ri ishlagan deb qayta hisob-kitob chiqishi mumkin. Aksincha, sarf birdan oshib ketsa, yashirin nosozlik yoki noto'g'ri ulanish bo'lishi mumkin. Har oy ko'rsatkichni yozib boring, to'lov kvitantsiyalarini saqlang. Men bugun sizga eng muhim fikrni yetkazmoqchiman. Hisoblagich bu oddiy temir quti emas. U sizning moliyaviy xavfsizligingiz bilan bevosita bog'liq hujjatli nazorat nuqtasi. Plomba, ko'rsatkich, tekshiruv muddati, dalolatnoma, rasmiy murojaat va to'lov hujjatlari e'tiborsiz qoldirilsa, 15 million so'mlik muammo bir kunda paydo bo'lishi mumkin. Lekin siz tartibli bo'lsangiz, hisoblagichni nazorat qilsangiz, shubhali holatda o'zingiz xabar bersangiz, tekshiruv paytida dalolatnomani o'qib, e'tirozingizni yozsangiz, o'zingizni himoya qilish imkoniyatingiz ancha kuchli bo'ladi. Bugun uyga borganingizdan keyin elektr, gaz va suv hisoblagichlaringizni suratga oling, plombalarini tekshiring, hujjatlarni yig'ing. Agar nimadir shubhali bo'lsa, kutmang, rasmiy murojaat qiling. Bu oddiy qadamlar sizni katta jarimadan, asabiylashishdan va sudma-sud yurishdan saqlashi mumkin. Sizda ham hisoblagich tekshiruviga oid muammo bo'lganmi? Sizga katta summa yozishganmi yoki dalolatnoma tuzishganmi? Izohlarda o'z tajribangizni yozing. Boshqalarga ham foydasi tegadi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring.
Chunki bu ma'lumotni bilgan odam o'zini ham, oilasini ham katta xavfdan himoya qila oladi.